Poytaxtimizda jamoat transporti xizmatini yaxshilash bo'yicha mutasaddi tashkilotlar va Tosh shahar transport xizmat aksiyadorlik jamiyati tomonidan sohadagi mavjud kamchiliklar bartaraf etilib, tizimga yangiliklar kiritilmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Davlatimiz rahbarining Uchtepa tumanidagi avtobus saroyiga tashrif chog'ida sohadagi kamchiliklarni bartaraf etish uchun mutasaddilarga topshiriqlar berilib, poytaxtdagi avtobus saroylari biriktirilgan. Jumladan, Favqulodda vaziyatlar vazirligi 4-chi va 12-chi avtobus saroylarini o'z nazoratiga olgan. Tizim vakillaridan iborat ishchi guruh belgilangan vazifalarning aniq ijrosiga kirishgan. Jamoat transporti uchun yangi avtobuslar ajratilmoqda hamda yo'llarda ularning harakatlanishi uchun maxsus yo'laklar tashkil etildi. Bu o'z navbatida avtobuslarning muammosiz harakatlanishini ta'minlamoqda. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamda Tosh yo'lovchi transport unitar korxonasi hamkorligida jamoat transportiga ajratilgan yo'laklar ustidan nazorat qilish uchun 50dan ziyod kameralar o'rnatilgan. Tosh yo'lovchi transport unitar korxonasining markaziy nazoratlik xizmati avtomatlashtirilgan dispetcherlik boshqaruv monitoring tizimi bilan integratsiya qilingan. Bu tizim birinchi bosqichda shahrimizda 3-ta yo'lini o'z ichiga qamrab oladi. Bu tatbiq qilingan yangi tizimning o'ziga yarasha afzalliklari bor. Birinchisi jamoat transportiga aloqada ajratilgan yo'laklarda avtobuslar harakat xavfsizligini ta'minlash va jamoat transporti yo'lovchilari va shahrimiz mehmonlariga qo'shimcha qulayliklar yaratib berish. Eng muhim jihatlardan biri qatnovlarga sarflangan vaqt kamayishi va avtobuslar harakatdagi intervallarni kamayishiga olib keladi. Bu degani yo'lovchilarimiz sovuq ob-havo sharoitlarida bekatlarda uzoq turib qolmaydi. Yaratilgan bunday sharoitlardan jamoat transporti haydovchilari va yo'lovchilari xursand. 8.865.000. Qanaqa bu tushganida xursandmiz. Juda xursandmiz. Oylikni qilyapsa hamma ishlaydi. Prezidentimizga rahmat, shuncha oylik ko'tarib berganlariga. E'tibor ko'rsatganlariga, avtobus yangi avtobus berganlariga. Qanchadan beri avtobus kutyapsiz? 10 minutdan beri kutyapmiz. 10 minutdan beri yaxshi yuryaptimi o'z avtobusingiz? Yaxshi. O'z vaqtida yetyapsizlarmi? Ha. Avtobus yo'nalishlarida qulayliklar yaratish bo'yicha olib borilayotgan sa'y-harakatlar davom ettirilmoqda.